Bering aytinglar, telefonni berib yuboring men. Hozir hamma erkakni yomon deyapti, yo boshqa deyapti. Men bosh prokuratura hozir o'rganyapti buni. Misol bugun mana bog'chada urib o'ldirgan bo'lsa, ertaga o'sha vaqtning o'zida u erkak qochib ketgan. Bering, joyingiz kerak emasmi? Boring, ko'chib o'tsin, bolalar shuncha bola bor bu yerda. Ajrashish kerak edi, xolos. Bu mani shaxsiy fikrimda. Endi erkaklik g'ururi degan narsaga kiradigan bo'lsak, erkaklik g'ururi ayolini moddiy ta'minot bilan ta'minlamagan vaqtda o'lib bo'lgan deb fikr qilaman. Boring. Ko'rdingmi qanaqa kirdikoring bor? Bo'pti, lala qo'ting, bola bor, mana ko'chaga qo'ting. Kimsiz? Sheral aka. Ne olacak Tomina? Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Olmay, tolmasdan ko'rib turibsiz. Hozir juda muhokamalarga sabab bo'layotgan o'sha bog'chada bo'lgan holatni ko'pchilik videosini ko'rdi. Ko'rmagan bo'lsangiz yana bir taqdim qilib o'tib ketamiz. Videodan oldin esa bu narsaga men nima deydi? Hayron qoldim. O'sha bog'chadagi qotillik misol eri xotinini rashk sabab borib urib qanchalik holat bo'lgani videoni ko'rdik. Juda ham nima deydi? Musulmonchilikka yarashmaydigan narsa bo'lgan. Mana bu shaxsiy fikrim. Endi erda faqat hozir hamma erkakni yomon deyapti, yo boshqa deyapti. Men bosh prokuratura hozir o'rganyapti buni. Misol bugun mana bog'chada urib o'ldirgan bo'lsa, ertaga o'sha vaqtning o'zida u erkak qochib ketgan. Ertasi kuni borib pichoqlagan. Prokuraturani, bosh prokuraturani xabariga ko'ra. Hozirda tergov ishlari olib borilyapti, lekin men bitta narsani aytmoqchiman shu o'rinda. Agar erkaklarimiz o'zbek mart o'g'lonlari agarda ayolingizga, juftingiz halolingizga ishonmasangiz, davlatda shuni ishlatmang. Kerak emas. Bayog'ini moddiy tarafdan ta'minlab qo'ying. Shart emas, kerak emas. Ha, ishonsangiz ishlatishingiz mumkin. Pajalsa u narsani hech kim atkaz qilmaydi, lekin ham davlat ishiga ishlatib, ham bir ikki so'm oilaga olib kelaman degan ayolni balki besabab, balki haqiqatdan shubha bo'lgandir, bir nima bo'lganki bu holat kelib chiqqan. Lekin bitta narsa aniq, bitta narsa 100% aniq, bu ayol o'sha urush janjal bo'lgunga qadar o'zining onasini uyida turganligiga aniqlik kiritildi. Agar ayol haqiqatdan da xiyonat qilgan bo'lsa eriga nisbatan, haqiqatdan da shu xiyonat bo'lgan bo'lsa, erkak ajrashish kerak edi, xolos. Bu mani shaxsiy fikrimda. Endi erkaklik g'ururi degan narsaga kiradigan bo'lsak, erkaklik g'ururi ayolini moddiy ta'minot bilan ta'minlamagan vaqtda o'lib bo'lgan deb fikr qilaman. Chunki ko'pchilik biladi, o'sha uylanayotgan vaqtda domlalarimiz, mullalarimiz ta'minot sifatida so'ragan, ta'minlashligini bo'yniga olgan, eskichalikdan yangichalikdan. Shunday ekan, hozir zamon talabi tenglik deymiz, ayollarimizga ishlashiga ruxsat beramiz. Hurmatli erkaklar, agar ayolingiz ishlamasligi uchun ta'minlab qo'ying, ishonsangiz ishlashiga ruxsat bering. Shunaqa gaplar, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xayr, hali gaplashamiz.